Assalomu alaykum, avtoshaharliklar, sog'misizlar? Nexia 1 legenda deganlar, mana ishqibozlar bo'lsa, mana surishni pul zarur, sotilyapti o'rtoqlar. Shunga bir do'stimiz, ukamiz aytdi, aka, shuni sotmasam bo'lmaydi, shuni chiqarib beringiz deb boshlaveramiz. Xudo xolasa chiroyli qilib yo'lda qilib beraman, deyaptilar. Yilga nechchi buni? 99-yil. 99-yil, mana koreyski variant. Nexia 1, o'sha haqiqiy Daewoo koreyski varianti. Gap yo'q, mana ko'ringlarchi. Bu qanaqa salon, lyuksmi o'sha knopkasi, knopka? Knopkali. Knopkali, ha? Yaxshi. Knopkali. O'z bular hammasi knopka chiqadimi-ki? Yo'q, alisi ham. Misrokalisi bor. Ha, misrokalisi. Xo'p, balonlari yaxshi ekan. Yaxshi, holati yaxshi. Kraskasi o'rtalash bir taraf, mana shu tarafda bor. Bemalol ustasi bilan kerak bo'lsa kelib, ha? Ko'rib, nima qilib, xotirjam. Qolaverasizlar, tekshirib albatta olaverasizlar. Hozir biz Namangan viloyati Mingbuloq tumanida turibmiz. Mana shu telefon raqamiga telefon qilsanglar, xudo xolasa lokatsiyani tashlab, arendada qilib berishaman. Ruli qanaqa? Ruli obichni o'ziniki. Yo, mexanika? Yo, gidravlik, gidravlik. Gidravlika, ruli. Bitta sidena chexollari endi bor, lekin yangilab olsa ham bo'laveradi. Mana poliklar qilib bor ekan. Mana kovriklar qo'yilgan. Linoleum qilib olsa zo'r bo'lar ekan-a. Mana shu mashina xullas o'rtoqlar, ko'ringlar. Salonlar yaxshi, obshivkalar qilingan ekan mana eshiklardagi ham. Kolonkalar ishlaydi-a? Ishlaydi. Mana magnitofonlar. Magnitofon ham hammasi ishlaydi. Hamma yoq ishlaydi. Hamma yoq ishlaydi. Xo'p, probega shu o'zinikimi? Ha, o'sha 568 000. Shunaqa. 137. Halol yurgani, qaytmagani. Mana shu yurgani. Aha. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar, qaysi biri ochardi oldini? Oldi kapotni ochinglar. Unga siz orqani ko'rsatdi. Oldi orqani ko'rsataylik. Chek. Shuni bosib, hozir bosib boraman. Qani, ha. Bo'ldi. Mana orqa tarafdan ko'rinishi. Ko'rib turibsizlar. Yili nechchi dedingiz? 99. 99-yil. Nima deysizlar? Shu bitta aybi bor ekan. Xo'p. Aybi xadavoy qilish. Xadavoy. Xadavoy qilish kerak. Xadavoy qilib olsa bo'ldi, deyapti. Ha, cho'tki. Maza qilib minish o'radi, xudo xolasa. Mana ko'r, nechta bu? 100 tali. Temir gaz balon. Temir gaz balon. Hali tex pasporti GBA gazga ham yo'q. Hamma yo'q bor. Mashina dokumentda muammo bo'lmaydi-a? Yo'q, yo'q. Mana taglari o'rtoq. Bemalol kelib ko'rib tekshirib olaverasizlar. Zapaskasini nima qilamiz? Bor, bor zapaska. Zapaskasi bor. Tam krat, zapaska, ключ. Hamma yo'q bor. Hamma yo'q bor. Yaxshi. Mana shu mashina ekan. Kelib ko'rib, xudo xolasa. Bu ham mashina prosta. Mana kalpaklar. Bitta oldini ko'taraylik. Xo'p. Mana sonstram bo'lar. Endi buni rasxodi qanaqa ekan buni? Rasxodi gazgami? Umuman avto rasxodi. Yo'q, yo'q, avto rasxodi. Motor tortishi, yurishi yaxshimi? Yaxshi, zo'r. Bo'ldi. Mana bir 1.5 million shu rasxodi bor-da, xadavoyda shunday cho'tka qilib olsa bo'ldi, yuraveradi. Bemalol haliga bitta oilaga o'zining ishi emas-a? Cho'tki. Haliga nima deydi? Buni yuraveradi. Xolosa taksi qilib olmaydi-a? Xuddi shunday. Ana maza qilib buni o'rtoqlar. Xudo xolasa buni men aytdim, nech pul axir? Sal yo'lida qilib sotaylik, dangalini aytib qo'ya qoling desam, 3.5 ming bersani minib ketaversin deyishyapti mana. Endi bu yog'i mahoratlaringni telefonda qilinglar, xudo xolasa. O'sha 3.5 ekan. Endi uncha-uncha tushib berish ham yo'qmi? Endi bu yog'i gaplashaverasizlar, dokumentda muammo yo'q. Mana shu mashina Nexia 1 sotilyapti mana, bak o'ylari ham, mana svetlar yonadigan. Shu mana shu yonida kraska ekan, xadavoy bitta qilib olsa, akkumulyatorlar mana pashti yangi ekan. Cho'tki, ha, yangi. Bo'ldi. Yana ta'rif beradigan joyi qolmadi, ha, menimcha. O'sha Nexia mi Nexia? Nexia. Legenda. Legenda. Yo'q, yo'q. Shu telefon qilaverasizlar. Endi bozorda ham mana 07lar bor-ku, karburatorlar ham 3.5, ha, ona injektorlarda ham qancha bir 4, 5 bo'lib ketyapti. Shunaqa. Ha, Nexia olasizlar, mana kelish. Zo'r. To'g'rimi? Bizga pul zarur o'shanga. Ha, bular aytgancha tirikchilik emas. Ha? Yo'q, yo'q, o'zimizniki. O'zlari mana yurgan. Mashina dehqonchilik. Bemalol kelib surishtirib olaverasizlar. Shu, ovolinglar ko'rishguncha. Agar sizlarda ham sotiladigan mashinalar bo'lsa, tepada raqam murojaat qilinglar menga, chiqarib beramiz, xudo xolasa. Ancha odam ishini bitiryapti, ancha odam sotyapti mana. Buyurtma beraverasizlar. Bozorga olib borib o'tirmaysizlar. Mazza qilib uyda sotasizlar shu.
Görüşmeyeceğim. Like, podpiskeni basıyorsunuz. Gel, gel.